Men 5 so'mlikman. Vaqtida mani hozirgi kunda 30 ga kirgan bolalar жвачка, kampit va qurt olish uchun rosa ishlatishgan. Hozir esa hech kimman. Man 10 so'mlikman. Man ham asosan 5 so'mlikning ishlariga o'xshash ishlar uchun ishlatilganman. Boshqa gapim yo'q sizlarga. Man esa 25 so'mlikman. O'sha paytlarda boyroq bolalarning eng mayda pullaridan bo'lganman. Hozir boy tugul, yosh bola ham mensimaydi. Man esa 50 so'mman. Ramazonchilarga eng ko'p beriladigan pullardan bo'lganman. Peshanamga ahamiyat bermanglar. Bu bozorchilarning ishi. Man 100 so'mlikman. Mani ko'pchilik yaxshi tanishadi. Chunki обед vaqtida 100 so'mga yopgan non olib, ichiga markavcha soldirib yemagan odam bo'lmasa kerak. Man 200 so'mlikman. Mani evazimga paytida 2-3 ta буханка non berishgan. Hozir esa pul o'rnida ko'rishmaydi. Man esa 500 so'mlikman. Dizayn jihatdan hammasiga dam berganman. Xullas, sallaga emas. Man esa 1000 so'mlikman. Maqtanchiq boyvachchalarning orqa cho'ntagidagi maqtanish vositasi bo'lganman. Ezilib ketganimning asosiy sababi o'shalar. Hozir esa meni сдача ga qidirib qolishadi. Yoshlikni eslatib, ozgina bo'lsa ham yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'ying, jigar.